Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma Sultan Süleyman davomlari. Men bugun sizlarga tavuqdan kebab 1 litrli bankada duxovkadan qanaqa qilib pishirganimni sizlarga sulab va ko'rsatib ketaman. Buning uchun biz olamiz tavuqning bedrishkasini 6 shtuk. Hozir unga sous tayyorlaymiz. 1 stoloviy qoshiq tomatli pasta oldik. Kiyimda 50 ml moy oldik. Tuz, qizil qalampir, qora qalampir 1 choy qoshig'i qo'yamiz. Bu sousimiz uchun tayyorlaymiz. Bunda biz hozir qo'yamiz paprika i zbor spetsialni tovuqlar uchun 1 chayni qoshiqdan borsin qo'ydik. Hozir go'zal chiroyli aralashtiramizda 6 ta bizni bugun oldik tovuqning bedrishkalarini, baldirlarini hozir sousda tutib turamizda 1-30-40 minutda keyin olarni litrovoy bankaga to'ldirib, duxovkaga pishiriga qo'yamiz. Mana barin shunday go'zal chiroyli hozir qoldiramiz. 1-30-40 minut tursinlar uchun keyin olarni biz bo'la-bo'la boshlaymiz bankalarga. Mana ko'rganingizdagidek vaqtimiz o'tdi. Mana shunday 1 litrli bankalar olib, ularni duxovkaga qo'yib pishiramiz. Bunda biz hozir qo'yamiz garoshkali 4-ta, 5-ta qo'yamiz qalampirni. 2-ta lavrovoy list qo'ydik. Yarim achiq yashil bevar qo'ydik. Bolgarskini birsin ikkiga bo'lib qo'yamiz. Bu bankimizda biz azirak, ochiroq qo'yamiz. Ostriroq bo'ladi bunda. Bunda hozir men 2-ni qo'ydim. Bunda qo'yiladi piyoz. Bir bitta piyozni kesamiz 4-ga. Shuning ya 2-sini qo'yamiz. 2-ta dolka chesnok qo'yiladi bunga. Yana bunda tavuqning baldirin bankiga qo'yamiz. Keyin mana ustuna yana qo'yamiz yashil bolgarskiy peres, piyoz i chesnok. Bulari bunda hozir ishga yana biz qo'yamiz 20 gram slevichniy moy. Mana bankimizni shunaqa ozgina yopamiz. Bek qoti yopish kerak to'g'il. Azgina bir yarim oborotga yapsangiz bo'ladi. Mana bu birinchi bizning bankimiz tayyor. Bunda biz azirak ostriroq qo'ydik, achiroq bo'ladi. Ikkinchisini biz hozir buni qo'yamiz. Sabzi, kartoshka, piyoz, bolgarskiy barin ko'rsatamiz. Bunda mana 4-ta 5-ta qalampir qo'ydik, 2 defna yaprog'i, achi qalampir, yarim piyoz, bitta sabzini biz hozir maydalab ikkiga bo'lamiz. Bunda 2-ta 3-ta kartoshka qo'yilinadi. Barin chiroyli go'zal qo'yamizda, keyin tovuqlarimizni qo'yib, yana shunaqa qopi bilan qopatib qo'yamiz. Uyda nindi bo'lsa, sabzavotlar barin qo'yamiz. Bunda har bir bankaga bitta piyoz, bitta sabzi, 2-ta kartoshka qo'yiladi. Mana shunaqa qilib to'ldiramizda. Yonlarin surtib, yonmasin uchun keyin 20 gram slivichniy moy qo'yib, mana shunaqa qilib ustun qopatib qo'yamiz. Bu bizning 4-ta bankaga bina bo'ldi. 4-ta bankaga turlicha qo'ysak bo'ladi. Mana ko'rganingizdagidek biz pechkaga, duxovkaga oldik. Gradusini 200 gradusga ko'tardik. Mana biz hozir pishiramiz 1 soat 15 minut. Ko'rganingizdagidek vaqt o'tdi o'zi. Bizning tovuqlarimiz tayyor, hali bek issiq,
azgina üstünde bu karaygana narsa diyseğiz, bu tamatni pasta azgina karaygan. Mana ko'rganingizdagi de birinchisin biz ochamiz. Muncha bizning ochiq. Bunda ostri bo'ladi bu. Ko'rganingizdagi de bizning tavuqlarimiz nindi güzel pishdi. Mamuqday taraladilar suyaklarından. Ketadilar avulda auzda ridilar ko'rganingizdagi mamuqday bo'ldi bizning tavuqning bedrishkalari. Barın şunaqa güzel açamız. Qalganların sabzavatlar bilan barjomqa alamız. Narigisinde bizning açı kalampir bar idi, ostri. Bularında avashnoy bulganqa, buların başqa pasudığa alabız. Ko'rganingizdagi de bari çıraylı, güzel, tatlı pishdilar. Min de sizlarga tasviya etar edim, qilib ko'rigiz. Bu tavuqni pishirgandan da, pechda barjomda pishirgandan da, bankida shunday güzel, chiroyli chiqadi, mamuqday bo'ladi. Mana ko'rganingizdagi da men hozir olaman. Olgan tavuq bizning tavuqlarimiz taralib turadi, mamuqday bo'ladi. Men sizlarni barig'izni da chaqiraman YouTube kanalıma Sultan Süleyman taomlari. Kiregiz, kuregiz, yakkan video roliklarıma like koyuğuz, kanalıma abone buluğuz. Körgenizdeki de biz tavuklarını barın kurduk. Bik güzel, bik çıraylı pişti. Kartuşka da, sabzı da, piyazlar da barı bik güzel tatlı buldu. Min hazır barıgızga da tilim yakımlı iştaha. Sağ salamat bolığız.